Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Boshlangan kuningiz xayrli, barakatli bo'lsin. Bugun Nexus 3 avtomobiliga billet modul qo'yamiz. Bilasizlar, Nexus 3 farasi oddiy bo'ladi. Atirjatilni fara, sal lampochka turadi. Endi nima qo'ygan ma'qul deganda, billet modulni eng ma'qul narsa deb bilamiz. Bu ko'zni olmaydi, yo'lni zo'r yoritadi, tumanda ham, yomg'irda ham bu paytda yaxshi yoritib beradi. I gay tomonidan ham bu narsaga pretenziya bo'lmaydi, chunki ko'zga tushmasdan yo'l o'ziga chiroyli chizuv qilib yoritib beradi. Mana linzamizni ko'rinishi. Linzamizda 65 wattli linza, dalnisi 75 watt. Yoritishi, blijnisi ham, dalnisi ham juda ham zo'r. Buni blijnisidagi chipi 6 ta ko'zli emas, 9 ta ko'zli chip, shuni hisobiga yana ham uzoq muddat xizmat qilib beradigan linzalardan. O'rnatamiz va yonishini birgalikda tomosha qilamiz. Linzamizni mash ko'rinishda bolt gaykalar bilan qotirib oldik. Cho'tki bo'ldi mana. Bu yo'l taraf faramizni oynasini ham yig'ib qo'ydik, maskalarini taqib. Endi joyiga qo'yib, bitta artib tozalab, yoqib ko'ramiz. Mana avtomobilimiz ham tayyor bo'ldi. Linzalarni chiroyli qilib o'rnatib qo'ydik. Endi yonishini bitta ko'ramiz. Faramizdan regulyovkalari hammasi kaktologni ishlaydi. Mana blijni svetimizni yoritishi. Ko'rasizlar, tepada umuman yorug'lik yo'q. Hammasi mana pastga tushyapti. Svetotsinovoy granitsasi cho'tki. Dalnini yoqsak, mana tepa shtorkasi ochilib, tepani ham yoritib beradi.